2022 yilning 1 iyun holatiga fuqarolik holati dalolatnomalarini qayd etish organlari tomonidan respublika bo'yicha 20798 ta ajrim qayd etilgan bu ko'rsatkich o'tgan yilning mos davri bilan solishtirilganida 4700 ming yetti ko'paygan hududlar kesimida ajrimlar bo'yicha toshkent shahri samarqand va toshkent viloyatlari yetakchilik qilmoqda birgina avgust oyining o'zida respublika bo'yicha 4123 ta bir ajrim ro'yxatga kiritilgan oilaviy ajrimlarning ko'payishi esa jamiyat fojiasidir chindan ham bugun atrofga sinchkovlik bilan qarasangiz yoshlar o'rtasida oilaviy ajrimlar ko'payib borayotganiga guvoh bo'lasiz muammolarning oldini olishda esa targ'ibot tashviqot ishlari davra suhbatlari va profilaktik tadbirlarning o'rni beqiyos jumladan olmaliqkom metallurgiya kamiyati tasarrufidagi 39 insonli maktabgacha ta'lim muassasasi va 2 mis boyitish fabrikasida faoliyat yuritayotgan xotin qizlar uchun oilaning mustahkamligi jamiyat mustahkamligidir mavzusida davra suhbati bo'lib o'tdi Unda und olmaliqkom metallurgiya kamiyati akzorlik jamiyati xodimlari kasaba uyushmasi kengashi bosh psixologi xotin qizlar komissiyasi raisi viloyat davletova hamda ramazoniy sharif jomi masjidi imom xatibining oila va xotin qizlar masalalari bo'yicha yordamchisi iroda nazirqulovalar ishtirok etishdi targ'ibot tadbiri davomida jamiyatda ajimlarni kamaytirish uchun asosiy e'tiborni nikohga qaratish lozimligi uning qadr qimmatini oshirish kerakligi aytib o'tildi albatta har bir oila kichik jamiyat agar oilaga dars ketsa bu avvalo o'sha kichik jamiyatning a'zolari taqdiriga so'ngra mamlakat bo'g'ini hisoblangan ulkan jamiyatga o'zining salbiy ta'sirini ko'rsatadi shuningdek samimiy suhbat davomida ajrimlarning kelib chiqishining asosiy sabablari er xotinning huquq va majburiyatlari oilaviy kelishmovchiliklar onalik vazifasi hamda qaynona va kelin o'rtasidagi mojarolar tufayli yuzaga kelayotgan muammoli vaziyatlarni to'g'ri hal qilish tushuntirildi kelinni hamma ham qiz deb qabul qilavermaydi Biz har doim gapiramiz yosh kelin kelganda e'tibor berish kerakda o'sha kelinni o'zga uydan o'zga xonadonga kelganda sal qo'llab quvvatlash kerakda uni adaptatsiya ya'ni o'rganish jarayonida ko'mak berish kerakda deb ha deb kelinlarga yondashib gapiraveramiz lekin qaynona ona degan zotni qalbi haqida hech kim o'ylamaydi u ayolga ham ko'nikma kerak birinchidan birinchi navbatda ona o'zi bolaligidan xudo xohlasa mana shu oilada o'sayotgan qizni olib beraman oilasi juda haligi sog'lom muhitga ega ziyoli oila aile. bizni oilaga mos shu onasi ham bir ma'nili ayol deb orzu qilib yurgan qizi bo'ladi har bir ona shaxsan o'zimda ham bo'lgan har bir ona sekin yaqinroq borda keldi qilib qo'yadi ya'niki eshigini ochish osonroq bo'lishi uchun bayramlarda dugona qilib olishga harakat qiladi bizni hayotimizda bo'lgan hamma onalarda shu vaziyatda birdaniga o'g'illarimiz yo kursdoshi yo maktabdoshini ko'ngil qo'ygani haqida aytib qoladi ona o'zini orzu havasini ona o'zini chiroyli niyatlarini ilk munosabatdan farzandi uchun chetga surishga majbur bo'ladi hattoki biz qaynana deb qoralayotgan o'sha mu'tabar onamiz o'zini orzu havasidan o'g'lini orzu havasi uchun kechadi Ko'rvasizlar bu qanaqa oliy xatti harakat biz qaynona deydigan onani xatti harakatida siz bundan bexabarsiz uchrashuv yakunida ayollar o'zlarini qiynayotgan savollarning yechimida ko'mak so'rab taklif qilingan mutaxassislarga murojaat qilishdi mutaxassislar har bir opa singillarimiz bilan yakka tartibda suhbat o'tkazishdi va o'z tavsiyalarini berishdi Muxtasar aytganda baxt qasrining poydevori chidam hamda mehnatdan bunyod bo'lishini barchamiz yurakdan his etishimiz zarur zero o'z uyida baxtli bo'lgan insongina chinakam baxtiyordir